Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Terabyte TV kanali va bugun top 2 dona menga eng yoqqan saytlardan pul ishlashni ko'rsatib beraman. Demak do'stlar, bundan avval esa albatta kanalimizga obuna bo'ling va videomizga like bosib, kommentariya yozishni unutmang. Chunki har bitta videoyimizda aytganimdek, avvalgi videolarimda ham ko'rsatganman, ya'ni har bitta videoyimizda konkurs bor, mini konkurs, ya'ni like bosgan, obuna bo'lgan hamda kommentariyada 2-3 ta izoh yozgan obunachilarimiz orasida biz bir nafarini tanlab olib, randomli sayt orqali unga 100 rubl pul beramiz. O'sha 100 rublni siz ham yutib olishingiz mumkin. Hozirroq obuna bo'lib qo'ying, like bosing, kommentariyada izoh qoldiring. Biz esa boshladik. Kelinglar, birinchi navbatda eng oxirgi videoyimizni silkasini nusxalab olamiz va o'shanga like bosgan, obuna bo'lgan hamda kommentariy yozgan bir nafar ishtirokchini aniqlaymiz. Bizga esa buning uchun mana shu sayt kerak bo'ladi. Bunda tasodifiy tarzda hozirgi 3 ta vazifani bajargan obunachini biz aniqlab olamiz. Qani? Mana hozirgacha 514 ta kommentariya yozilgan ekan va mana shu 514 ta kommentariyada bir nafari bizni g'olib bo'ladi va unga 100 rubl beramiz. Qani? Bosamiz. Va mana Tilov Yo'ldoshbek, Tilov Yo'ldashev. Ya, Tilov Yo'ldashev ekan. Gap yo'q, brat deb yozishgan ekan. Sizga ham gap yo'q, mana g'olib bo'ldingiz. Ha, xuddi shu tarzda sizlar ham g'olib bo'lishingiz mumkin. Bu tasodifiy tarzda aniqlanadi. Va endi sizga 100 rubl pul beramiz. Telegram orqali menga bog'lansangiz bo'ldi. Demak, siz ham yutib olish imkoniyatingiz bor. Hozirroq harakat qiling. Biz esa boshladik. Bizga esa buning uchun birinchisi Chicken Farm sayti kerak bo'ladi. Bu boyagi oldingi Chicken Farm emas, bu yangi, ya'ni bu ochilganiga endigina 53 kun bo'ldi. Nargi eskisi ham ishlamoqda, lekin mana bunisi ko'proq foiz olib keladi. Demak do'stlar, bunda qanday qilib ishlaymiz? Bunda ishlashimiz uchun birinchi navbatda registratsiya degan tugmani bir marta bosib, so'ngra bu joyda birinchisiga nickname, ikkinchisiga email, uchinchisiga va 4-chi qatorli parol degan joyiga bir xil ikkita parol yozib, men buni belgilab, so'ngra registratsiya tugmasini bosib kirib olamiz. Va men mana kirib oldim. Bunda ro'yxatda o'tgan sanamga e'tibor berasizlar, mana 22/01/2023, ya'ni men kirganimga bugun 31 bo'ladigan bo'lsa, 11 kun atrofida pul vaqt bo'ldi va men shu paytgacha mana deyarli 3000 rubl pul ishladim. Real narsa. Demak do'stlar, bunda qanday qilib pul ishlaymiz? Bunda pul ishlashimiz uchun birinchi navbatda Купить птиц degan tugmani bir marta bosib, hozir har xil 5 urvingacha bo'lgan qushlardan sotib olamiz. Eng kattasini sotib olsanglar, pul ko'proq keladi, eng kichkinasi esa ozroq. Xuddi shu tarzda eng kattasigacha sotib olishni maslahat beraman, lekin rosa katta sarmoya kiritishni ham tavsiya bermayman. Demak do'stlar, mana xuddi shu tarzda qushlarni ko'paytirish tugmasini bosib sotib olasizlar va bular sizga mana yozilgan, masalan, eng kattasini sotib oladigan bo'lsak, buni narxi 180 ming serebro va biz bundan bir dona sotib olsak, soatiga 16200 ta tuxum olib keladi va o tuxumlarni biz mana bu joyda prodaja yaytis degan tugmani bir marta bosib, so'ngra mana bu joyda yig'ilgan tuxumlarni prodaja vs yaytis degan tugmani bosib sotib yuboramiz va bular bizga haqiqiy pulda tushadi. Va 50% dilya pokupik, ya'ni bu saytni ichida oborot qilish uchun va 50% esa yig'ib yechib olishimiz uchun kerak bo'ladi. Hozirda bizda mana yig'ib olingan hammasini prodata vs yaytis tugmasini bossam, hozir 486 bo'lsa o'sha ko'payadi. Demak, bosamiz. Mana 486 edi, 607 ga o'zgardi, ya'ni pulimiz qo'shildi. Xuddi shu tarzda tuxumlardan foyda olishimiz mumkin. Endi esa u olga foydalarimizni esa yechib olishimiz mumkin bo'ladi. Demak do'stlar, kelinglar, hozir sizlarga bir narsani ko'rsatmoqchiman. Avval yechib olishdan avval xo'p, mana bu joyda ko'rishingiz mumkin, ejedevni bonus degan tugma turadi. Ana shuni ustiga bir marta bossak, biz har 24 soatda bonus olishimiz mumkin. Kapchani bajarib получить бонус tugmasini bosamiz. Mana получить бонус va mana bizga 14 ta serebro berdi, ba'zida bu 100 tagacha beriladi. Shunaqa va hisobinglarda birinchi kirgan yillarda 5000, adashmasam 5000 serebro bonus sifatida beriladi mana dilya pokupikka va siz buni Купить птиц orqali mana bu qushda ikkinchi urvingdagi qushda olishingiz mumkin, lekin bu soatga kam beradi, shu sababli albatta sarmoya kiritish kerak. Sarmoya kiritishimiz uchun esa mana bu joyda пополнить баланс degan tugmani bir marta bosamiz. So'ngra ko'rishingiz mumkin, agarda biz 1000 rublgacha pul summa kiritsak, bizga pulimiz 100% ko'proq bo'lib tushadi. Misol uchun 100 rubl kiritadigan bo'lsak, u 200 rublga teng serebro beradi.
Mana bu joyga esa qancha pul yechib olmoqchi bo'lsanglar, ana shuni yozasizlar. Pul kiritmoqchi bo'lsanglar, misol uchun yozishimiz mumkin 100. 100 yozamiz va prete k popolnenie balans degan tugmani bir marta bossak, bo'ldi. Mana bosib ko'rsatib beraman. Va bu joyda mana kirib ko'rsatib beray. Apply счёт tugmasini bir marta bosamiz va Payeer saytiga o'tib, bu joyda Payeer ni tanlaymiz va confirm qilamiz. Yana bir marta va Payeer dasturiga kirdik. Endi esa bu joyda ko'rishingiz mumkin, bizda hisobimizdan 101 rubl ketadi va buni pay qilamiz va bo'ldi, saytga depozit qildik. Endi esa orqaga qaytib, Dilya pokupka 600 bor edi, mana 20 000 bo'ldi. Ko'rdinglar, juda ham yaxshi. Agarda biz mana bu aytganimdek 100 rubl 100% ko'payib tushdi, ya'ni 10 000 bo'lish kerak edi, hozir 20 000 ga ko'paydi. Xudoshlar, endi esa bu 20 000 ga biz yana mana bu joydan yetkancha olishimiz mumkin. Misol uchun 5 000 talikdan 4 dona olishimiz mumkin ekan. 2 3 4 ta. Va bo'ldi, sotib oldik. Endi esa biz bemalol pul yechib olishimiz mumkin bo'ladi. Kelinglar, pul yechib olishimiz uchun bizga mana bu joydan zakazat viplatu degan tugmani bir marta bosamiz. Va pul yechib olishimiz uchun deyarli barcha kashaloylar bor. Va biz bu joyda eng qulay Payeerni tanlaymiz va mana bu joyga Payeer raqamimizni yozamiz. Va yozganimizdan so'ng Kalichestva Serebra degan joyga qancha pul yechib olmoqchi bo'lsanglar, o'shani yozasizlar. Misol uchun bizda hozir 293 000 Serebra bor ekan, bu taxminan 2900 rubl atrofida bo'ladi. Kelinglar, hozir mana bu joyga yozib olamiz o'shani. Mana yozib oldik. Endi esa Viplatit degan tugmani bosamiz. Va mana uspeshna dedi, ya'ni pul ketdi deyilyapti. Mana bu joyda ham ko'rishingiz mumkin, 2869 rubl va bu joyda protsessiya, ya'ni yuborilmoqda. Endi esa biz bu joydan chiqib Payeerga qaytib olamiz. Va mana hali videoni to'xtatishga ham ulgurmam. Mana 2842 rubl pul keldi. 2900 atrofida tushish kerak edi, lekin komissiya hisobiga 2800 rubl pul keldi. Endi esa orqaga qaytamiz va mana istoriyani bosamiz. Mana hoziroq 14:13, ya'ni hozirgi vaqt bir marta kirib ko'rsatsam, chickenfarm.com saytidan pul kelib tushgan. 100% to'lovda do'stlar. Endi esa do'stlar, videomizning ikkinchi qismi, ya'ni ikkinchi top saytda pul yechib olamiz. Buning uchun esa bizga mana shu kolxoz sayti kerak bo'ladi. Bu saytni bir marta video qilganman va unda pul yechib olib ko'rsata olmaganman, adashmasam, va bugun o'sha xatoni to'g'rilaymiz, ya'ni pul yechib ko'rsata olamiz. Birinchi navbatda bunda registratsiya tugmasini bosib kirib olamiz. Mana registratsiya, bunda ham taxminan shu 700 rublcha pulim bor, adashmasam. Birinchisiga login yozamiz, ikkinchisiga pochta, uchinchisiga parol, to'rtinchisiga esa yana bitta parol yozamiz, bir xil bo'lishi kerak. Mana bu joyda belgilab esa registratsiya tugmasini bosib kirib olamiz. Va mana men hozir kirib oldim, ko'rishingiz mumkin mana hisobim va bu joyda men hozirgacha mana ko'rishingiz mumkin investitsiya, ya'ni investitsiya kiritganman 1200 rubl va hozirda yechib olganman mana 3200 rubl, ya'ni deyarli 2000 rubl foyda olganman bu saytdan. Hozirda yana pul yechib olamiz. Misol uchun Vivo tugmasida hozir 80 000 serebro pulimiz bor ekan. Kelinglar, birinchi navbatda bunda qanday qilib pul ishlaymiz. Pul ishlashimiz uchun birinchi navbatda firma tugmasini bir marta bossak, bunda har xil firmalarda qushlar, hayvonlarni sotib olib pul ishlaymiz. Misol uchun birinchi kirganimizda bizga mana shu kurisa, ya'ni tovuqdan bir dona bonus sifatida beriladi va u orqali sarmoyasi pul ishlashimiz mumkin va bu soatiga 45 ta tuxum olib keladi. Lekin agar biz ko'proq pul ishlashni istaydigan bo'lsak, biz kattaroq hayvonlarni olishimiz kerak bo'ladi. Kattaroq hayvonlarni esa albatta depozit kiritish orqali olamiz. Birinchi navbatda mana bu joyda finans degan tugmani bir marta bosib, misol uchun bu joyda esa ko'rishingiz mumkin, bunda ham xuddi shunaqa 50% lik aksiya va bu joyda pay raqamni yozib, mana bu joyga summani yozib, boyagi saytga o'xshab xuddi o'shanday sarmoya kiritamiz. Hozir men sarmoya kiritmoqchi emasman, chunki 1200 rubl sarmoya kiritganman, yetarli. Va xuddi shu tarzda sarmoya kiritib va hayvonlarni sotib olishingiz mumkin. Sotib olgan hayvoninglar esa sizlarga sklad tugmasini bir marta bossanglar har xil mahsulotlar olib keladi. Misol uchun tovuqlar, tuxum, sut, qo'y, junlar hammasini olib keladi va bularni biz sabrat vs tugmasi orqali yig'ib olamiz. Mana yig'ildi va torgovaya lavka degan tugmani bir marta bosib, bu joyda o'sha mahsulotlarni sotib olib pul ishlashimiz mumkin bo'ladi. Misol uchun bizda eng kattasidan mana jundan qo'y sotib olganimizga 275 rubl 81 xuddi shu tarzda summalar beriladi va buni biz prodat vs qilish orqali
Dilya Vivid'ga 50%, Dilya Pokupuk, ya'ni hayvonlarni sotib olishga yana 50%ni olishimiz mumkin bo'ladi. Kelinglar, hozir sabrat va siqlamiz. Va mana bir marta yangilasak, hozir bizga 264 rubl pul tushdi. 264 rubl emas, ya'ni bu 2,5 rubl atrofida bir marta yangilaymiz. Va mana 600 edi, 826 ga o'zgardi. Xuddi shu tarzda. Va bundan ham tashqari bunda product adashib ketdim. Ejedevni bonus tugmasini bosib, har 24 soatda bonus olishinglar yoki podarok tugmasini bosib, har 4 kunda bir marta ruletka aylantirishinglar mumkin. Yana bir ajoyib taraf bor bunda, ya'ni surfing. Surfing tugmasini bosib esa, bu saytda har xil surfing vazifalarini bajarib, pul ishlab borishinglar mumkin bo'ladi. Bu albatta sarmoya tarzi. Endi esa do'stlar, bir narsani ko'rsataman, ya'ni pulni yechib olishni. Pulni yechib olishimiz uchun esa mana bu joyda Vivid ustiga bir marta bosamiz va bizga yana Payr orqali yechib olishimiz mumkin. Payrni tanlaymiz va tagiga qancha pul yechib olmoqchi bo'lsak, o'shani yozamiz. Va yozib olganimizdan so'ng mana bu joyda Viplatit tugmasini bosamiz. Hozir men yozib olaman. Va mana yozib olib, Viplatitni bosgandan so'ng O'zpeshna deyapti va pastda ko'rishingiz mumkin, mana 800 rubl, 80 ming deb yozdim men mana hisobimizda yana va bu protsess, ya'ni yuborilmoqda deb turibdi. Va tepada siras mana 792 rubl pul tushdi. Endi esa buni bir marta yangilasak, ko'ramiz. Mana hisobimizda pul ayrildi, 80 ming edi, pul ketdi mana O'zpeshna bo'ldi. Va endi biz Payrga qaytamiz va yana bir marta exchange'da bosamiz. Va mana 792 kolxoz saytidan 792, ya'ni 800 rubl pul yechib oldik. 100% to'lovda do'stlar. Demak, hammaga omad tilayman. Va video oxirida sizlarga Best Money kanalini taklif qilmoqchiman. Bu kanalni ham manzili video opisaniyasida yoki kirish top folishingiz mumkin. 74 ta obunachisi bor. Buni ham o'zimda do'stimda kanali va bunga ham obuna bo'lib qo'yinglar. Hali yangi kanal, endigina videolar qo'yishni boshlashdi. Hammasi bizni mavzuga doir va bundan ham foydali. Demak do'stlar, bunga ham obuna bo'lib qo'yinglar. Hamda bu kanalni ham poddashka qilasizlar degan umiddaman. Kommentariyasiga kirib, shunchaki TerraByte TV dan salom deb qo'ysanglar bo'ldi. Demak, hammaga omad, keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'ling.